agentlik komitalari bilan birgalikda ko'rsatuv tayyorlashga harakat qildik. İlk manzilimiz O'zbekiston sartaroshlar va kosmetologlar uyushmasi bo'ladi. Bizni kuzatishda davom eting. Eng qiziqarli va kreativ lavhalarimiz hali oldinda. Demak, hurmatli do'stlar, men aynan sartarosh va kosmetologlar uyushmasiga keldim. Aytib o'tganimizdek, hozir uyushmani faoliyati bilan ham nazariy va ham amaliy tarzda tanishtiraman deb aytdim va hozir mana shu amaliy tarzda faoliyatida aynan uyushmani nima vazifasini bajaradi, qachon tashkil qilingan va barcha savollarga birgalikda javob olamiz. Uyushmamiz tashkil topganiga deyarli 30 yil bo'lib qoldi. Hunarimizni yanada rivojlantirishga O'zbek sartaroshlarini yuqori darajaga chiqishga xalqaro musobaqalarda dunyo miqyosida o'z mahoratini ko'rsatishga qo'ldan kelgancha uyushmamiz yelkadosh bo'lib hammamizga yo'l ko'rsatib yordam berdi. Uyushmaning asosiy vazifalari sartaroshlarni malakasini oshirib, musobaqalarda toblab, o'z yo'lida adashmasdan hunarida xalqimizga va o'zimizga hammaga manfaatli bo'lishga harakat qilish. Aynan mana shu xalqaro miqyosga o'xshirishda bu O'zbekistonning sartaroshlarini deylik xalqaro maydonda o'zini o'rnini egallashiga uyushmani qanday yordamlari bo'ladi? Birinchi o'rinda qilinadigan ishlarimiz master klasslar. Ilmli masterlarimiz tumanlarda, viloyatlarda mahorat darslarini tashkillashtirib, mahoratli masterlarni o'z mahoratlari bilan bo'lishishga va undan kelgan ustalarni, sartaroshlarni o'zaro musobaqa sifat darajasini raqobat bilan mardlar maydonida ko'rsatishga yo'naltiriladi. Va musobaqalarda g'olib bo'lganga xalqaro musobaqalarimizda Rossiya yoki Xitoy, ana yaqinda Shanxayda tayyorgarlik bo'yapti. Nasib etsa, o'sha rejamizda shu kuzga Shanxayga xalqaro musobaqaga tayyorgarlik ko'rilyapti. Mono markazlardan ham tayyorlanib kelayotgan yoshlarimizni uyushmamiz yanada tayyorlab, yanada chiniqtirib, xalqaro miqyosdagi musobaqalarga yo'llanma berib, ularni o'sha musobaqada o'zini ko'rsatishga imkoniyatlar, sharoitlar va maslahatlar va yo'nalishlar beriladi. Bu yo'nalishda necha yillik tajribangiz bor va bu sohada ishlash qiyin emasmi? Bu sohada deyarli mana salkam 20 yil bo'yapti tajribamga, 19 yildan oshdi. Hammasini boshlash, hammasini astoydil ildiziga yetib borish qiyin. Va agar albatta mehr bilan, sadoqat bilan, ixlos bilan, kuchli tirishqoqlik bilan yondashilsa, hamma soha o'ziga yarasha oson bo'ladi. Aynan mana shu sohada ustoz-shogird an'analari qanaqa rivojlangan? Bizani sohamizda ustoz-shogird an'analari juda ruhiy jihatdan o'ziga xos taraflari juda ko'p. Ta'lim tarbiya xalqimizga manfaat berishiga yo'naltirishi va o'z hunarini albatta bizning hunar pok hunar hisoblanadi. Pokligini namoyon qila olishi, ozodaligini, odobini, axloqini o'zini namoyon qilib ko'rsata bera olishi birinchi jihatlardan biri hisoblanadi. Xalqimizda bir chiroyli maqol bor, ustoz ko'rmagan shogird har jabhaga yo'rg'alar deyishadi. Yana bir narsaki, sizlarni sohiblar ko'proq psixologik jihatdan irodasi baquvvat bo'lishi kerak, chunki sizlarni mijozlaringiz turli xil inson vakillari, turli xil soha vakillari bo'ladi. Shularni ko'ngliga qanday yo'l topasizlar? Mana bir kunda 10 ta mijozni qabul qildi deylik. 10 ta mijozimiz 10 xil dunyoqarash, 10 xil fikrlar, 10 xil tarbiya va 10 xil har xil soha bo'ladi. Har bir mijozimiz yarim soat ichida umri davomida yoki sohasini o'zlashtirish davomida o'zini olgan hayotiy bilimlari bilan bo'lishadi. Qachonki sartarosh to'g'ri savol berishi bilsa, o'zini ruhiy tarbiyasini to'g'ri ko'rsatsa, psixologik taraflama to'g'ri yondoshilsa, har bir mijozimiz biz uchun kitob. Deylik, bitta mijoz keldi-da,
sochim o'sib ketibdi, to'g'rilab qo'y deb sizga murojaat qilishadi. Va siz uni o'ylaysiz. Qandoq qilsam uni ko'nglini olaman. Chunki mijoz qanday holatda kelganidan qat'iy nazar, oxirida sizni ishingizning natijasiga qarab xursand bo'lib yoki ichida qandaydir bir qorong'ulik bo'lib ketishi mumkin. Siz mana shu paytda nimalarga e'tibor qaratasiz? Bunda aytib o'tadigan bo'lsam, mijozimizning yuzi tuzilishi, rangi, sochlarini tuzilishi, soch jingalakligi, tekisligi, tikkaligi, yotadigan, taraladigan, taralmaydigan sochlari, barcha texnik taraflarini e'tiborga olgan holatda, hattoki ish faoliyati, shug'ullanadigan sohasi va yoshi, xarakterini dunyo qarashini ham hisobga olgan holatda ishimiz mahoratini, sifatini ko'rsatamiz. Albatta, ruhiy taraflarini ham u odamni ko'nglini ko'tarib, to'g'ri bizdan xursand bo'lib ketishiga harakat qilamiz. Mana hozir men sizning mijozingizman. Siz nimalarga e'tibor qaratdingiz kirib kelganda? Xo'p, menga kirganingizda o'zidagi menga murojaat qilganingizda bu soch formasini ko'rdim, yuzingiz rangi va yuzingiz tuzilishi va yoshingiz, ishlaydigan sohangiz albatta jiddiylikni, kamtarlikni va o'ziga yarasha o'zingizga mos soch turmagini talab qilishini tushunib yetdim va shuni ko'rinishda to'g'rilaydigan joylari texnik taraflama. Sochingiz ham qalin, ham tikkaroq, yonlari atrof ayniqsa atroflari tikka-tikka bo'lib o'sib qolishi, sochni yuqori qismida balandlab yuqorilab qolish. Albatta, sochingizning oldi tarafida ham noqulaylik keltiradigan soch tolalari bor ekan, peshona tagida o'sha joylarni ham to'g'irlash kerak va sochingizni jiddiylik bildirib turish uchun albatta farq ochganingizda juda ham bir chiroyli forma ko'rinishi, undan tashqari yonlaringiz sochlari oqarmasdan bir xil o'lchamda bo'lib turishini e'tiborga olish kerakligini, bu narsa sohangizga, yoshingizga, o'zingizning xarakteringizga mos kelishini e'tiborga olib, tezlik bilan shuni to'g'irlashga va sizga mana tushuntirishga harakat qilamiz. Soch turmagingizni qabul qilib oling. Taassurotlaringizni aytsangiz, o'zingizni ma'qulmi, ma'qul emasmi? Tanqidni to'g'ri qabul qilamiz va to'g'ri yo'nalishda borishga harakat qilamiz. Og'zaki aytib o'tgan ishlaringizni amalda ko'rsatdingiz. Ishingizga rivoj. Yana bir bor bayramingiz muborak bo'lsin. O'zbekistonning bu sohadagi o'rni dunyo miqyosida maqtasa arzigulik darajada bo'lishini tilab qolamiz. Rahmat sizga. Keyingi ko'rsatuvlarimizda yaxshi yangiliklar bilan ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.